dunyodagi barcha qizlar turmushga chiqishni orzu qiladi deb o'ylayman. Biroq ba'zi qizlar tashqi ko'rinishidan chiroyli, o'zi aqlli bo'lsa ham, uchrashuvni to'yga qadar yetkaza olmaydilar. Menga turmushga chiqing jumlasi ular uchun orzu yoki taklif qilishsa ham, turli sabablar bilan rad javobini berishadi. Bunday xarakterli qizlar kimligini bilishni istasangiz, videomizni oxirigacha ko'rishingizga to'g'ri keladi. Kanaldagi videolar yanada sifatliroq bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'ling, like bosishni unutmang. Aktrisa turdagi qizlar. Uni qanday tanish mumkin deysizmi? Bo'lmasa, boshladik. Bu ayolda juda ko'p o'ziga tortadigan jihati va sirlar bisyor. U doim hech kimga o'xshamaslikni orzu qiladi. Biror o'ziga xos qizning rolini topib, yaxshi ko'rgan insonni ko'z o'ngida o'shani ijro etib beradi. Mahorat bilan ijro etadi-yu, lekin samimiylikdan darak yo'q. Yigitlar nega bunday turdagi qizlardan qochishadi? Har narsaning chegarasi bor bo'lganidek, yigitlarning miyasi tez-tez sodir bo'ladigan o'zgarish va kutilmagan voqealarni hazm qilishga ixtisoslashmagan. Ertami kechmi yigit sevganining nosamimiyligi va rol ijro etayotganini fahmlaydi hamda undan uzoqlashishni boshlaydi. Ijodkor qizlar. Bu turdagi qizlarni qanday tanish mumkin? Undagi ijodiylik shedevr yaratishda emas, o'zgaruvchan kayfiyatni namoyon bo'ladi. Mazkur ayoldagi xohish va qarashlar har 2 daqiqada o'zgarib turadi. Aniq qaror qabul qila olmaydi, shuning uchun uni tushunadigan juft kerak. Aks holda hayotidan norozilik kuchaya boradi va qiyinlashadi. Nima uchun bu turdagi qizlardan qochishadi? Yonida bunday qiz turgan yigit ertasi nima bo'lishini bilmaydi. Bu hol esa uning asabiy zo'riqishiga sabab bo'lib, ortiqcha xavotir va asabiylikka olib keladi. Xavotir sababini aniqlay olmagan yigit o'zi haqida nimanidir noto'g'ri qildim shekilli deb o'ylay boshlaydi. Bilimdon qiz. Bu turdagi qizlarni qanday tanish mumkin? Bu qiz yigit kishining xarakteri, ularni nima istashini aniq biladi. U yigitlarni o'ziga qaratish va uni tutib turish choralarini juda yaxshi o'zlashtirgan. Uning kitob javonida oilaviy munosabatlar haqidagi kitoblari tiqilib yotibdi. Boshqa mavzularda ham uning o'z qarashlari mavjud bo'lib, bir so'z bilan aytganda chinakam aqlli qiz hisoblanadi. Nima uchun bu turdagi qizlardan yigitlar qochishadi? Har narsaga o'z qarashlari bor qiz tashqi tomondan yuzaki ko'rinadi. Uni yuraksiz deb o'ylash ham mumkin. Bu esa yigitlarda qiz haqida salbiy xulosalar paydo bo'ladi. Navbatdagi xarakterli qizimiz ko'ngli to'lmas o'rdakcha. Uning hayotida hamma narsa yomon. Hayoti og'ir, qomati xunuk, karyerasi o'xshamagan, hatto ob-havo ham uni uchun yomon. Tabiat yomonligi barham topsa, darhol yo'q joydan tushkunlik va beboshlik uni qamrab oladi. Bu kayfiyati bilan hayotida biror bir o'zgarish qilishga qodir emas. Yigitlar nima uchun bu qizdan qochishadi deysizmi? Yigitlar himoyachi, ruhshunos emas. Har doim qiz unga hayotidan noli boshlasa, o'zini jabrdida qilib ko'rsatsa, bu kayfiyatni yuqtirib olmaslik uchun undan iloji boricha qochishga harakat qilishadi. Turmushga chiqish fikriga yopishib olgan qiz. Hayotdagi yagona maqsadi turmushga chiqish. Bu ayol doimiy izlanishda, chunki u allaqachon bunga o'zini tayyorlab bo'lgan. To'yining har bir daqiqasidan tortib, turmush o'rtog'iga ega bo'lish kerak bo'lgan xislatlargacha. Faqat o'sha ideal yigit topilmasligi ham mumkin. Axir hayotda bunday ideal yigit bo'lishi amr mahol. Uchrashuvga chiqsa ham, dardi fikri erga tegish bo'lishadi. Nima uchun bu qizlardan qochishadi? Hech kim biror insonning tasavvur mahsulotiga aylanishni istamaydi. Ayniqsa ipidan ignasigacha o'ylab qo'yilgan to'yda kuyov rolini ijro etishni qiyin deb hisoblashadi. Bu ularda noqulayliklar tug'diradi va iloji boricha ilinmaslikka harakat qiladi. Mustaqil bo'lgan qizlar. Yolg'izlik bu ayollarni tashvishga solmaydi. Agar sevadigan inson paydo bo'lsa, ajoyib. Paydo bo'lmasa hech qisi yo'q, usiz ham yashayveradi. Ko'lining tub-tubidan u turmush o'rtog'ini har kuni ko'rib turishi, bir vaqtlar o'zining ham joniga tegishini tan oladi. Biroq yaxshi yigit topilganida esa balki bundan ham yaxshirog'i uchrab qolar degan fikrga boradi. Yigitlar nima uchun bu qizlardan qochishiga keladigan bo'lsak, yigitlar doim ideal inson talablarga munosib harakat qilishdan charchaydi. Uni shu holicha qabul qilishlarini istaydi.
hayotda mavjud bo'lmagan raqobatchilari bilan solishtirishlari tinkasini quritishi ham mumkin. Qor malikasi turidagi qizlar. Uni turmushga chiqishga ko'ndirish u yoqda tursin, uchrashuvga chaqirishni o'zi muammo. Agar uchrashuvga chiqqan taqdirda ham yigit bilan to'g'ri muomala qila olmaydi. Uning fikricha yigit kishi hammasini o'zi qilishi kerak. Hatto qiz uyda o'tirib, hech qaysi kompaniyaga qo'shilmasa ham uni qidirib, ko'ngli zab etishi lozim. Bunday xatti-harakat hadeb uchrashuvlar tashkil etaverish yigit kishi uchun muammoga aylanishi mumkin. Bundan tashqari qizning o'z chiroyiga ishonmasligi kuyovlarni qo'rqitib qo'yadi. Hadeb kimningdir bo'yniga osilishi ham yaramasligi mumkin, biroq haddan tashqari befarqlik ham munosabatlar o'rnatishga xalaqit beradi. Videomiz nihoyasiga yetdi. Agar ro'yxatdagi xarakterlar sizda bo'lmasa, siz uchun juda xursandman. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling.